Bugun taktika bilan pullarimizni ko'paytirishga urinib ko'ramiz. Undan tashqari 100 tadinga tekinga pul olish uchun tekin promokodlar tarqataman. Qanday tekin pullarni olishni video davomida o'rgataman. Undan oldin sizlar bilan konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz. Har bitta videoda men 3 ta odamga tekinga pul o'tkazib beraman do'stlar. Hozir ham ko'zingizni oldida 3 ta odamni tanlayman va odamlar men bilan bog'lansa, isbotlarini tashlasa albatta pullarni o'tkazib beraman. Albatta siz ham bu pullar yutib olsangiz bo'ladi. Albatta qandayligini hozir sizga tushuntiraman. Birinchi g'olibimiz Farida Sanfar akkauntiga 50 rubl pul yutib oldi. İkinci g'olibimiz esa Zohid Aliyev akkauntiga 30 rubl pul yutib oldi. Uchinchisi esa Husan Soyatoy Soatov akkauntiga 10 rubl pul yutib oldi. Albatta mana shu g'oliblar Telegram orqali biz bilan bog'lansa, pullarni albatta o'tkazib beramiz. Xo'p, saytning silkasi opisiyada bo'ladi yoki zakriplyonning kommentariyada bo'ladi. Biz mana shu saytda bugun pulimizni ko'paytirishga harakat qilib ko'ramiz, yo pulimizni yo'qotamiz yoki ko'paytirib olamiz. Saytda ro'yxatda o'tish juda oddiy. Ro'yxatda o'tish tugmachasini bosib, mana shu joyga kirib olishimiz kerak, ya'ni mana bu ro'yxatda o'tish tugmachasini bosib, birinchi joyga login o'ylab topishimiz kerak. Ya'ni o'zingizlar ism o'ylab topasiz do'stlar, sizlarga qishloq tilida o'rgataman. Login ism o'ylab topasiz, agar ro'yxatdan o'ta olmasangiz, boshqa ism o'ylab topinglar va pastda ikkita joyga bir xil parol qo'yishingiz kerak. Umuman xatolik bo'lmasa kerak. Bir xil bo'lish kerak. Va mana bu kvadratchani ana shu ptichka qilib turib, pastda ro'yxatdan o'tish tugmachasini bossanglar, saytdan ro'yxatdan o'tgan bo'lasizlar. Xo'p, qanday qilib sarmoya tarzida birinchi bo'lib pul ishlashni o'rgatib qo'yay do'stlar, ya'ni promokod qanaqa promokod va qayerga kiritadi va kundalik bonuslar haqida. Xo'p, saytga ro'yxatdan o'tib kirganlar ekan mana shunaqa holat, pastda o'ynayotgan odamlar ko'rsanglar bo'ladi bemalol va mana bu chiziqchalarni bosib turib, kunlik bonus tugmachasini bosadigan bo'lsangiz, sizlar har kuni 10 ming so'mgacha bonus olishingiz mumkin. Men bu bonusni olib olganman va ikkinchi bo'lma mana bu promokod kiritish degan joyga do'stlar, Perfect M deb yozishingiz kerak, ya'ni aynan mana shuna qilib umuman bexato va pastda aktivlashgan tugmachani bossangiz sizga 1000 so'm bonus beradi. Xuddi bunaqa promokoddan adashmasam 100 ta bemalol 100 kishi o'tib, mana shu promokodni foydalanib 1000 so'mdan pul olib, bemalol pullar ko'paytirib, xohlagan odam yechib olishi mumkin, slivka yanlar slivka olishi mumkin. Xuddi shu tarzda. O'yin bo'limi orqali hozirgina bu saytda hozircha bitta o'yini bor, ya'ni eng bizga kerakli bo'lgan Dice o'yini. Bizda hozir 16 ming so'm pul yetmaydi. Shuni hisobiga depozit bo'limi orqali hisobimizni avval to'ldirib olamiz do'stlar. Xo'p, bu joyda Humo Uzcard bizga eng qulayi. Biz hozircha 100 ming so'm bilan kirib ko'ramiz. 100 ming so'm deb yozamiz va ana shu PayMe, xullas, Click degan dasturlar orqali bemalol o'tkazsangizlar bo'ladi va dalay tugmachasini bosamiz. Bosganimizdan keyin bizni botiga olib kirib ketadi o'zini. Botiga kiramiz. Kirganimizdan keyin ko'rayapsizlar, mana start bosdik. Endi biz hisob to'ldirish bosdik. Bizda ma'lumotlarimiz so'raydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ma'lumot kiritmagansiz, kiriting deyapti. Ma'lumotlarni kiritish tugmachasini bosamiz va mana bu joyda ko'rishingiz mumkin, mana ma'lumot kiritayapti. BigWin login tugmachasini bosamiz va o'zimizni loginimiz kiritishimiz kerak. Umuman xato qilmanglar do'stlar, sizlar boshqa odamni loginini kiritib qo'yib, o'sha odamga pul tushirib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun yaxshilab tekshirib kiritinglar. Perfect M meniki, ya'ni yozdim. Endi yana bir marta ma'lumotlar kiritish tugmachasini bosib, karta raqamini bosaman. Va aynan qaysi plastik kartani pul o'tkazayotgan bo'lsam, aynan shu plastik kartani 16 xonali raqamini kiritib qo'yishim kerak bo'ladi. Xo'p, mana kiritdim. Men mana shu plastik kartani pul o'tkazaman. Endi mana hisobni to'ldirish tugmachasini bosaman. Siz ham xuddi shuna qilishingiz kerak va bu joyda mana ko'ryapsizlar, bizning ma'lumotlarimiz chiqdi. Endi oldingi tugmachasini bosamiz va ko'ryapsizlar, minimal pul kiritish 20 ming so'm tashkil etadi deb bo'lgan. Sizlar xohlaganingizcha pul o'tkazsangizlar bo'ladi. Minimal 20 ming. Xohishingizga qarab, bu sizlarning xohishingiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bizga bank karta berdi. Buni kopiya qilib, endi PayMe dasturiga kirib olamiz. Xohlagan dasturga kirsangizlar bo'ladi. Menda PayMe. PayMe kiraman. Endi buni joylayman. Va bu joyga kerakli summa biz hozircha 100 ming so'm o'tkazamiz. Oldingi tugmachasini bosamiz. Xo'p, va pullarni o'tkazib olamiz. Xo'p, bo'ldi. Pullar ketdi. Endi biz botni o'ziga qaytib o'tamiz va to'lov qildim tugmachasini bosamiz va ozgina kutib turamiz. Admin o'zi tasdiqlaguncha biz kutib turishimiz kerak va saytga kirib update berib tursa bo'ldi va botni o'zidan ham xabar kelish kerak bizga, ya'ni ana shu hisobingiz to'ldirildi degan. Va do'stlar, mana botimizga ham o'tuvdik. Уже сразу kepti, hisobingiz to'ldirildi debdi. Endi saytni o'ziga o'tib bitta update berib ko'ramiz. Hala mana ko'rishingiz mumkin, 100 ming so'm точно kelib tushgan. Уже keldi pulimiz, rostdan ham keldi. Endi do'stlar, sizlar bilan mana endi boshlaymiz.
Bu qanaqadir taktika, ya'ni sayt tomonidan tasdiqlangan yoki qanaqadir tomonidan tasdiqlangan taktika emas. Bu prosta tak meni o'zimi yo'nalishim, meni o'zimi taktikam desa ham bo'ladi. Chunki bitta yo'nalishda ketsanglar, albatta 100% minusga kiritadi bu saytlar, aniq. Shuning uchun har xil yo'lda sakrab-sakrab yursanglar, sizlar pulga chiqib ketishingiz mumkin. Masalan, mana 500 so'm deb yozamiz do'stlar va 91% qo'yaman men o'zimi bu taktikam, sizlar ko'rishingiz mumkin. Men hali gapirmay ham turaveraman, bemalol nima qilayotganini ko'rib, men orqamdan takrorlash mumkin. Sraz minus yeyishimga mana sraz foizni o'zgartiraman va summani ham o'zgartiraman do'stlar. Misol uchun mana foizni o'chirib yuboraman 91% o'rniga 16% deylik yoki 13%mi 17% qo'yamiz. Mana 500 so'mni ozgina ko'taramiz yoki tushiramiz. Balansni ham o'zgartiramiz. Xo'p, 2100 so'm qilib qo'yamiz va tugmachani bosamiz mana. Уже bitta minus, mana уже plus. Ko'rasizlar, уже ikkinchisida 2100 12000 so'm olib keldi, ya'ni 10000 so'm foydasi bilan keldi. Xo'p, yana bu joyda foizni o'zgartiramiz. Misol uchun 91% qilib turib, summani 300 so'm yoki 500 so'm, 700 so'm qilamiz. Mana 700 so'm qilib turib bosib ko'ramiz. Bosamiz, ya'ni minus yishimizga sirasi, ya'ni foizni ham ana bu nimasini ham summasini o'zgartirib qo'yamiz. Mana уже minusga bo'ldik. Mana yana o'tib ketib qoldik boshqatdan. Xo'p, mana minus edi, уже yana summani o'zgartirib turib, yana foizni joyiga qaytaramiz. Boshqacharoq qilamiz foizni. Misol uchun mana 5000 so'm qildik va foizi bo'lsa 17%. Keyingilarda boshqacharoq qilamiz. Mana 17% qiladigan bo'lsak 29000 so'm bo'lib kelar ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, уже bittada chiqdi 29000 so'm. 5000 so'm, уже mana 150 000 so'm bo'lib pulimiz. Yana bittasi уже mana 29000, 30000 ga yaqin, yana 30000 ga yaqin, mana уже 200000 so'mga yaqin puli bo'ldi. Xo'p, buni yana o'zgartiramiz, foizni 15% ga qo'yamiz va summani o'zgartiramiz. Summa joyida qolaveradi, foizni o'zgartiramiz, ya'ni bosamiz yuqori. Yuqori yana minus, minus u ketma-ket minus beryapti. Nimani yana minus berdi. Xo'p. Foizni oshirib, summani oshirib, foizni 17% qilib yana beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, уже 218000 yana boyagi pulimiz, yana 267 bo'ldi. Уже mana 10000 pulimiz уже 56000 bo'ldi. Xo'p, yana 500 so'mga qilib turib, foizni yana o'sha 17% da edi. Buni 34%, 68 oshirib, buni yana 91% qilib ko'ramiz. Ya'ni boyagi eski o'ynagan nimamizda, foizimizda o'ynab ko'ramiz. 91% ga tushiramiz yuqori. Xo'p, mana yuqori minus, minus, minus. Mana kichkina summa, hech narsa emas, do'stlar. Xo'p, yana minus, mana yuqori, yuqori, yana minus bo'ldi. Xo'p, bitta update berib qo'yamiz, yana ozgina narsa danlarimiz update bo'lib qolish uchun. Xo'p, bu joyda foizni yana 91% qilib turib, 600 so'mda o'zida urib ko'ramiz. Xo'p, mana minus bo'ldi, yana minus bo'ldi, yana plus, plus, minus, plus, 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 mayli. Bosuramiz. Xo'p, beryapti, уже yana minus berdi. Xo'p, foiz summani oshiramiz va foizni yana tushirib ko'ramiz, ya'ni 17% ga tushirib ko'ramiz yuqori. Xo'p, mana уже chiqdi. 2 marta ketma-ket, 3 marta to'rinsdi, уже mana yedik mana. To'rinsdi, уже yedik, 3 marta ketma-ket berib yubordi. 34% ga chiqaramiz va past tugunchasini bosamiz mana. To'liq minus beryapti, to'liq mana berdi, ya'ni 34%ni 34% ham ushadi gaplab, 332000 bo'ldi. Faqat mana yana minus beryapti. Xo'p, yana foizni yana o'zgartiramiz do'stlar. Buni yarim qilib turib, summani ham keringlar ozgina o'zgartirib ko'ramiz. Xo'p, 5100 so'm qilib turib, shturishni urib ko'ramiz. Xo'p, bitta minus edik. Xo'p, точно 30000 so'm kelar ekan. Bu mana 2 marta, 3 marta daje berib yubordi. Xo'p, bu yerda summani kichraytiramiz va buni ham kichraytirib ko'ramiz. Foizni ham 8.5% urib ko'ramiz do'stlar. Qani ko'ramiz, 8.5% juda ham kichik, qani beramiki. Xo'p, faqat minus, juda ham ko'p minus ehtimoli juda baland. Lekin berib qol, u mana уже ko'ryapsizlar, berib qoldi. Afsuski, kichkina summaga berdi, lekin berdi. 8.5% o'sha juda ham qiyin o'zi. Mayli, summamizni, balansimizni bir yo'li 400000 so'm qilib turib, ana shu 400000 so'm yechib ko'ramiz. Xo'p, foizni yana ko'taramiz, mana уже yana berdi. O'sha yana berdi mana. 400000 so'm bo'ldi уже hisobimiz. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin, 15000 so'm уже berdi, yana minus, yana minus. Mana уже 400000dan 417000 qildik mana. Xo'p, mayli do'stlar, shu joyda o'zida pul yechish tugunchasini bosib, pullarni yechib olamiz.
Pul ish juda oddiy. Mana birinchi oydan Uzcard Humo bor. Uzcardni tanlaymiz va keyingi joyga ana shu bank kartamiz bor, raqamimiz ana shuni kiritishimiz kerak 16 xonali. Mana kirdim. Endi bu joyda summa degan joyda ana shu 400 ming so'm yozamiz. Mayli 17 ming so'm qolursin. Yechish tugmachasini bosamiz. Ko'rishingiz mumkin, men bu saytdan oldin ham yechganman. Bu saytdan yechgan pulimiz bir kunda keladi. Oldin yechganlari matashmasam 17 soat, 16 soatda kelgan. Mana ko'rishingiz mumkin, 41800 so'm, 62 ming, 20 ming so'm, xullas hammasi matashmasam 15-14 soatlarda kelgan. Mana yana pul yechdim. Endi bu hozir ajdaynaga turadi. Mana ko'rishingiz mumkin, kutilmoqda deb. Endi pul tushgan ekan, albatta videoni davom ettiramiz. Ketamiz qancha vaqtda tushar ekan. Xo'p, uje balansimizga pullar kelib tushibdi do'stlar. Sira hozir to'zi bit update berib ko'ramiz. Bu joyda o'zgargan bo'lish kerak. Mana pul tushdimchasini bosamiz. Va ko'rishingizki, to'landiki o'zgardi. Bu safar anchagina tez keldi. Mana uje sizlar ko'rinmay qoldi. Mana 400 ming so'm uje hisobimizga kelib tushgan. Sayt 100% to'lovdi. Lekin bir narsani aytib qo'y do'stlar. Risk bor. Ya'ni pulingizni bir vaqt o'zi yo'q qilib qo'yishlari mumkin. Bilasizlar, bunaqa saytlari kamdan kam holatlarda video qilib chiqaraman. Bir oyda bir, ikki oyda bir bo'lib qoladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lib azarga berilmasdan ishlaylik. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.